Assalomu alaykum barcha majiga. Onamga. Biz g'irim yo'rimiz hamda shogirdimiz Hafiza. Rasmiy tushishni boshlab yuborishgan. Assalomu alaykum. Dada. Ammo bobo hamma bob kanaliga bir tilak bildiringiz. Nima deysiz ma kanalimiz? Biz ammo bob va hamma bob kanalda juda mashhur insonlardan hozir. Dadamiz chuqur ruhiga berilganlar. Inshaalloh. Epizodlari va o'ynagan rollari sizga yoqadi, butun xalqimizga yoqadi degan umiddamiz. Xudo xolasa omad tilaymiz. Mana bu yerda Muzrob dadamiz ham tayyorgarliklarni boshlaganlar epizodlariga. Mana bosh rolchi Ruslan Ibragimov telefonda. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Ammabob, hammabob kanali. Taylab qo'shmagan ekan. Assalomu alaykum, assalom. Taylab qo'shmagan ekan. Rohiyo, kelgan. Taylab o'tirmaydi. Hammaga omad tilab yaxshi bo'lsin. Bunda xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum, sizga rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Mana qizlarimizni tashlayapti ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bizani qizlarimiz qasos serialini fidokorlari birgalikda rasmga tushishlarni boshlab yuborishgan. Maskasi bor. Maskasi bor. Taqib olinglar maska. Yaxshi gapsiz. Siz juda xolingiz. Ammo bob va hamma bob kanaliga intervyu bering. Podpiska tashlang, like bosinglar. Izoh qoldiringlar. Android jarayonlari bo'lib o'tadi. Koronavirusdan hammamiz yengamiz. Xudo xolasi inshaalloh. Assalomu alaykum, rahmat. Boshlaymiz ko'chalarida mana inshaalloh harakatlarimizni boshladik. Xudo xolasa karantin qoidalariga rioya qilgan holda boshlaymiz. Sog'-salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Ammo bob va hamma bob kanalini kuzatishda davom etinglar.